Assalomu alaykum Fayzli uy egalari. Xonadoningiz qish faslida ham chindan-da obod bo'lishi uchun albatta isitish tizimlarini ko'zdan kechirib qo'yishingiz kerak. Hovlingizni yanada obod qilish istagidamisiz? Unda harakatni hozirroq boshlang. Bugungi lavhalarimiz sizga az qochishiga ishonamiz. Bo'lmasa boshladik. O'tgan yilgi qish yumshoq kelmagani rost. Hatto shahar markazlarida ham issiqlik, elektr energiyasi muammolari paydo bo'ldi. Bu yil qish juda qattiq kelmasin-u, ammo hovli uylarda yashaydiganlar ehtiyoj shart o'tin va ko'mir bilan yonadigan pechlarni xarid qilib qo'ysalar zarar qilmaydi menimcha. Sizlarni bilmadim-u, ammo biz hamyonbob va istalgan vaqtda foydalansa bo'ladigan pech xarid qilmoqchimiz. Ishonasizmi? Men shaxsan bu kabi pechlarni naqd 2 oy qidirdim. To'g'ri, shunga o'xshashlari bor. Ammo ular xorijdan keltirilgan. Narxini aytsam kapalagiz uchib ketadi. O'rtachasi 2000 dollar atrofida edi. Bu narx qimmat ko'rindi va men o'zimizda bu kabi pech ishlab chiqaruvchilarni qidirdim va topdim. Ularning mahsuloti xorijnikidan 3-4 barobar arzon. Buni qarangki, bari Germaniya texnologiyasi va xom ashyolardan tayyorlangan. Keling, yaxshisi Erikning o'zi tushuntirsin. Bu pechlar o'tin va ko'mir yordamida yonadi. Ko'rib turganingizdek, sifatli Yevropa xom ashyolaridan biz tomonidan yasalgan. Bizning jamoa avval darvoza va panjaralar yasardi. O'zim bu hunarga juda qiziqaman. Bir kun do'stimning qo'liga xorijda chop etilgan jurnal tushib qoldi. U yerda bir-biridan chiroyli kamin va pechlarning rasmi bor edi. O'shani tomosha qila turib, yo'nalishimizni sal o'zgartirish ishtiyoqi tug'ildi va biz Yevropa texnologiyasini o'rganishni boshladik. Bu pech 4-ga 5 xonani bemalol isita oladi. Bunisi esa 5-ga 6. Narxlar esa 150 dollardan boshlanadi. Pechlarning narxi katta joyni isitib berishiga qarab o'zgaradi. Hatto markazda oynali eshigining bor-yo'qligiga qarab ham narx ko'tariladi. Xo'sh, oynaning nima keragi bor dersiz? Birinchidan estetik jihatdan chiroyli ko'rinadi. Ikkinchidan esa qancha o'tin yonayotganligini aynan oyna orqali eshikdan ko'rib turasiz. Hamyonbobrog'ini istayotganlar oynasizni xarid qilsangiz ham bo'ladi. Bu pechlarni o'tin solib issiqlik olasiz. Kechga tomon esa ko'mir solasiz. Qulashingizdan oldin olovni o'chirib qo'ysangiz, yongan ko'mir ertalabgacha issiqni saqlab qoladi. Pech esa uyingizni isitishdan to'xtamaydi. Yong'in xavfsizligiga rioya qilgan holda mana bu kabi jihozlari ham bor. Truba shuning ichidan o'tadi. Orasiga esa bazalt ko'pigi suriladi. Qarabsizki, gipsokartondan o'tayotgan mo'ri atrofni qizitib tashlamaydi. Bu moslamalar esa kerakli yo'nalishda yonish uchun kerakli bo'lgan kislorodni ichkariga haydab beradi. Yongan kul maxsus idishga tushadi. Siz uni to'kishingiz ham oson bo'ladi. Sovuq o'tgan yili bizni sarson qilgan rost. Hatto 2 hafta onalarimiznikida yashashga majbur bo'ldik. Shu bois bu qishga qattiq tayyorgarlik ko'ryapmiz. Bu pechlar esa high-tech ko'rinishida bo'lib, kaminning avtonom varianti. Ya'ni buning atrofiga g'ish va keramik plita terishga hojat yo'q. Sababi bu kabi pechlar uyning o'rtasida ham joylashsa bo'ladi. Pechdan tashqari biz o'choq, qozon, dud apparati va mangallar ishlab chiqaramiz. Bu qozonda ovqat pishsa, tutuni bejiz ketmaydi. Ya'ni go'shtni dudlash apparati vazifasini bajaradi. Ushbu jihozlar qulay o'ylab ishlab chiqarilgan qozonda palov pishirish yoki go'shtni dudlash uchun katta hududga yozgi oshxona qurishning keragi yo'q. Bu jihozni ochasiz, ishlatib bo'lgach yana yig'ib qo'yasiz. Bunisi milliy ko'rinishda o'zgacha narxlari bilan sovg'aga ham yaxshi tanlov. Bu esa hovliga qo'yiladi. Go'zal tadbirlarda, mangalda kabob va boshqa taomlarni pishirishga ko'pchilikka juda mos. Ko'rinishi ham o'zgacha. E'tibor bering, jihozlarning bari go'zal va qulay. Barini bittada xarid qilishni istaysiz. E'tiborlisi, shuki bari o'zimizda ishlab chiqarilgan. Ayni damda esa ko'pchilikka aynan pech qandaydir savollar tug'ilgan bo'lsa, kaminaga murojaat qiling. Savollaringizga javob berishga harakat qilaman.
Vipro Uz qishda sovib qolmasangiz borasida qayg'uradi. Vipro Uz pechlari Yevropadan keltirilgan xom ashyo yordamida o'zimizning ustlar tomonidan yasalgan. Vipro Uz pechlari o'tin va ko'mirda ishlaydi. Eng asosiysi, yong'in xavfsizligi talablariga javob beradi. Vipro Uz ustlari pechdan tashqari o'choq, qozon, mangal va boshqa sof temir va latun mahsulotlarini yasashadi. Vipro Uz yillarga tatiguli sifat demakdir. Sayda bugun asabimga tegish yo'q, xo'p. Kayfiyatim yo'lda tashab kelgan. O'ylab ko'raman. Merhaba, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yaxshi misiz? Tinch misiz? Rahmat, salomat bo'linglar. O'z yaxshi gaplashib o'tirdik, bir pas seriyoz deb bo'ldingiz, qo'shningiz chimirib. Yo, endi tayyorlashlikda har holda o'zingiz bilasiz. Xayrli ki. Peshlab olish kerak. Ha, shaqa seriyoz deb bo'lish kerak-da, jiddiy bo'lish kerak-da. Xayrli ki. Maski bilasizmi, bugun men oldingizga keldim. Ba'zi tomoshabinlarimiz esdan chiqib qoldi-da, asal ari boqishning foydasi. O'shanga mana sekin-sekin kunlar soyuy boshlayapti. Men keyingi yilga inshaalloh harakatlar boshlanadi. To'g'rimi mana? Yig'ib bo'lingan asallar yig'ib bo'linadi. Bir oylar ichida sekin qutilarni sotib, qutilarni sotib olib, ichini tozalab, sekin keyingi yilga targ'ibchilik boshlanadi. Siz o'zingiz ham yaxshi arichi bo'lib qolsiz shekilli. Ko'rdingizmi endi ustozmisiz-ku? Endi asallarni yaxshi yomon tomonlari ham bor. Yomon tomonlari ham yaxshi. Maqtovga keladigan bo'lsa. Yana qiziqadigan odamlarga qiziqarli. Qiziqmaydigan odamlarga endi shunaqa ham bo'ladi, lekin qiziqib ketish mumkin keyin. Endi xayrlaki, masalan, shu bir xilligacha pulini aytsangizchi qiziqadi. Iy deydi. Masha harakat qilsam shaq pul olar ekanman deydi. A deydi. A bir xilli pulni aytmasangiz ham qiziqadi. Bilasizmi nima? Misol uchun qiziqmagan odamlar ham keyin yoshi narroq borgandan keyin har xil bo'lmasa nu kasalliklar u bular bo'lib qolsa yengil formalari deylik qiziqishga majbur bo'lishadi. Sabab deylik bir orzimagan haligi radikulit deysizmi, ish sohasida bo'lgan kamchiliklar orqasida qiyinchiliklar desa ham bo'ladi. U bu narsalarni ko'tarib qo'yish natijasida og'ir yuklanadi. Billada og'riqlar bo'lishi mumkin, boshqa o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Keyin bitta yamta siz bizdan eshitgan arini davoligini sekin harakat qilib qolishadi. So'rashadi, ular juda ko'p kelishadi. Sizning yo'q paytlaringizda ham bu yerda yamta yordam berib yuboramiz, misol uchun chaqtirib. A to'g'ri, xayrlikki, hozir bitta ar chaqtiraman desangiz ham, u ham pulda. Misol uchun ayda o'zingiz arni boqtirib, o'zingiz chaqtirsangiz u ham foyda qancha chaqtirsangiz chaqtirasiz. Bundan tashqari gapingiz savolingiz to'ppa to'g'ri. Misol uchun deylik, siz o'zingiz xohlasangiz u xohlagan joyingizga borib qo'yishingiz mumkin. Bu ishlov sohasida u o'zi biladi qatlani, chaqishni. Siz ish bilan ovora bo'lganingizdan keyin uni xayolingizga ham kelmaydi, o'rganib qolasiz. Misol uchun. Men asallarni o'zi biladimi? Qat chaqish kerakligini. Yo'q, misol uchun demoqchimanki, u xohlamay chaqadi endi. Bari chaqadi ish jarayonida. Ishlagandan keyin albatta ish jarayonida baribir majbur bo'ladi. Bo'lasiz, chaqadi, hech narsa qilmaydi. U xayolingiz u boyaga yetganingizdek haligi asalda bo'ladi. Yoki misol uchun kuzga kelgan bo'lsa, misol uchun hozirgidan keyingi qishlovini qanaqa o'tkazsak degan fikrga keladi. Har qanday boqadigan. Chunki boyaga yetganingizda daromadi ham bor. Sog'lig'ini garovi man sizga aytsam. Faqat allergiyasi bo'lmagan odamlarga. Endi ular endi allergiyasi bo'lgan odamlar sal chetroq yurib uyida allergiyasi bo'lmaganlarni ishlatsa bo'ladi-da? Ha, bo'ladi bu ham. Biz oilada misol uchun 6 kishidan iborat bo'lsa, hammasi allergiya bo'lishi mumkin emas-da. Kamdan kam qoladi. Misol uchun bizda ham menda allergiya bo'lsa, asalari chaqishdan, haydik buni juda yaxshi bilasiz ham. Xo'jayimda yo'q. Xo'jayim qaridilar. Men tayyor asalni idishga solaman. Ham yo'lga solib turaman, narroq o'tirdi. Uzoqdan tomosha qilib turaman. Tushunarli. Endi har holda maqtovga ketsak, bir umr asalar boqib kelayotganlar bor. Hamma shaharda ham, davlatlarda ham, ya bir xillarda o'ta taraqqiy etib ketib qolgan bilasiz.
Hayırlıki bilasizmi? Oldingi suhbatlarimizda aytganman, bu davlatlarda misol uchun yaxshi bo'lmayotgan bo'lsa, asal boshqa yerlarga bemalol daje samolyotlarda olib borib qo'yishadi. Hayırlıki qarang, ba'zi birlarni tushunchasida asallari boqsa, men dehqonga o'xshab qolaman, yashillarda yotadi, qirilib, vaqtimni oladi, mashaqa xayol bo'ladi-da ba'zi birlarda, bu to'g'rimi? Mana mana sizni ko'ryapman-da hayırlıki. Turishingizni qarang. Hech kim sizni asallari boqadigan odam demaydi. Yani turishingizni qarang. Siz tadbirkorlik o'xshab turibsiz. Konkretni tadbirkordi. Asallaringiz akkuratni taxlanib turibdi. Nariga qilib boradigan bo'lsak ham yashillaringizni ozoda qilib akkuratni qilib qo'ygansiz-da. Men odam o'ziga bog'liq ekan-da. Yo'q, 100% to'g'ri bo'lmasa ham, lekin har holda gap yoqdi. Yoqdi. Deylik. Sabab shuki asallarni yana qaytarib ketaman. Juda foydasi hamma tomonlama. Yoshlikdan boshlash kerak iloji bo'lsa deb bilaman. Bolaga o'rgatish kerak. Haligi Xayrlaki, sizga qarshi savol-da. Yoshlikdan boshlash kerak deysiz. Kimga o'rgatdingiz mana shu asallarni? Ya'ni, misolchi men oldingi suhbatlarimda aytganman. Bu asallar boqish ishga ham zarar bermaydi, o'qishga ham zarar bermaydi. Vaqt olmaydi ko'p. Vaqtingiz bo'lgan paytda qarasangiz ham bo'laveradi. Demak, to'xtang, qulay tomoni, eng qulay tomoni shu. Demak, davlat ishida ishlaydiganlar ham bemalol asallarni boqsa bo'ladi. Bizi hem de ulan işlerde işleyemiz. Tomoshi bilir ki, aytmoqchiman. Shifokorlar. Hayırlı ki. Biz hani uyda yoshligimizdan bor edi. İkide yaşıyordu, turardı. Ben yoshida bor o'sha paytda tiyardım. Bir gün chaqqanda yetib olgandi endi menga. Ota-onalar kelguncha ko'zimni yumilib qo'ygan. Vaqti o'qishga borsam. Halide bugün bora olmayacağım ben 2 gün 3 gün. Bezillab qolmayan mısınız ki? Yapılıp qolgan gözlerim. Şuna kadar derecede çakkan değil mi? Bezillab qolmayan mısınız çakkandan ki? Yani belki bir isimden çıkıp gitkendir. Bari işgivaz bulgan dekince o bezillab qolmaydı. Bari yani kana kadar. Endi daromadga mulla jiringa kerakli ki mulla jiring tomonidan foyda tarafi bormi? Kechigindi toqqa chiqdik. De, o'sha yerda asalarchi shu dugonam so'radim. Ziyoda, nech pul asalingizsam 200 ming dedilar. 1 litrini. Qatta to'g'ri. Xumsonda. Xumsonda. Endi bindo. Hozir aytdimki sizga boshqa joylarga ham olib borib boqishadi dedizlar. Mashina chiqmaydigan tog'ni barlarga qiyinchiliklar bilan, masalan, hali eshak araba ham bormaydi. Otdimi, eshaklarimi ustiga yashuvni uyab-uyoqqa xurjinga o'xshatib qo'yib Amalla obori o'sha yerda asal olib kelishadi. U asal boyiga ketgan, siz aytayotgan narxlarga shunaqa kelib qoladi-da o'zi bilasiz. A bizga aytingchi, mana o'zingizchi, xayrlikni necha pundan sotasiz? Ha, endi bizani. A, aytiring endi. Endi bilaman. Je kasbimiz emasmi u bilasiz? A, bilaman, kasbingiz emas, baribir kimdadir so'rab kelib qolar. Bu narsachi, bilasizmi? Asalni sifatiga bog'liq. Xo'p. Egasiga ham bog'liq. Egasiga bog'liq-da. Ariga ham bog'liq. Arilarni ham turi juda ko'p. Siz uchun misol Xayrlaki, siz gap qo'yib qo'yasiz-da. Narxini aytmayapsiz. 70-80 orasida kilosi. Kilosi. Men 1 litrli bog'ida 1,5 kilo bo'lsa 100 millik, 120 millik bo'ladi. Shunaqa. Tomoshabinlar, demak, 1 litrli asalni sizlar keyinchalik 120 millikga sotasizlar. Endi masalan aytaman, men buni bilaman. O'zimiz ham asallar boqamiz. Bir yashikdan yaxshi kelganda katta tog'orada somsa tog'orada to'la oldik. Kam daromad qilaman deb qoladigan odamlar bo'lsa sizga qanaqa bo'ladi? Buningcha chegarasi yo'qroq. Yo'q, yo'q, hali qarang. Mana o'zingiz aytyapsiz, shoshib turib 1 minut kechirasiz. Vaqt ketyapti. Qiziqib ketyapman o'zim ham arbaqim ketyapti. Yana. Xullas. Xullas kalon. Hozirga aytganimizdek uni narxichi o'zi nima desa bahosi yo'q desa ham bo'ladi bir xil paytda ala biladigan oladigan odamlar yo sotib turadi. Hozir asal bahosi yo'q deb. Hozir nima dedim qiyinchiliklari bor joy tog'li joylarda o'zingizga tushunarli har xil giyohlar boshqa joylarda yo'q to'g'rimi? To'g'ri. Endi bir xil asal beradigan joylar bor. Deylik paxtadan olinadi. Hozircha paxtaga uncha borishmayapti azamatlar bilishadi. Aqlli bo'lib qolishga asal. Yo, undan ham bir turi ham uncha ekilayotgan paxtani turiga ham bog'liq. U qayerdandir urug'ini olib kelishganmi? Yaxshi shira bermayapti. Xayrlaki qarang.
Bu xosiz gapirayotgan informatsiya, uje 1-2 yil asarlari boqib, boshlang'ich qiyinchiliklardan o'tgan odamlarga ko'proq tegishli. Hozir mana endi hech nimasi yo'q. Boshlamoqchi bo'lganligi ularga daromad tegishli, hech bir ketish tegishli. Mana misol uchun, aytdik, 120 ming o'rta hisobda bitta bonka asal bo'ladigan bo'lsa, eng arzoni, to'g'rimi? Bir qutidan somsa tog'orida olinadi. Biz oldik misol uchun bir qutidan katta somsa tog'orida asal oldik. Mana shu orqangizda turgan quti. 10 ramka edi. 10 ramkadan bitta tog'ora chiqdi, yaxshi chiqqan paytda. To'g'rimi? Xo'p, unda bir 12 litr bo'ladi asal. O'sha yanaqada tog'orada. Xo'p, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, 120 mingdan sotsak, 10 litr bo'lgan taqdirda ham 1 million 200 ming bitta quti bo'yaptimi? Shunaqa. To'g'rimi? Xo'p, o'rta hisobda bitta oila bir oyda asal yeyishga o'rganib qolgan oila, misol uchun soniga qarab turib, yo'q deganda 2-3 litr asal yeb qo'yadi bir oyda. Ko'pchiliklashib. Endi aytaman, allergiyasi yo'q bo'lsa, yoki bu yo'q, yeganlar iste'mol qilish aytaman. Bosim, misol uchun, qon bosimi haddan tashqari asal bo'lsa, qon bosimini ham ko'taradi. O'ziga ham hisob. Ha, bildim. Aytaman, salqin tushyapti, shamollashda ko'payyapti. O'shanda nima bo'ladi? Asal qidirib qoladi hamma toza asal. To'g'rimi? Ana limonga qo'shib ichaman, unga qo'shib ichaman qilib. Shunaqa. Ha, ana shunaqa paytda sotiladi-da. Men yo'q deganda bitta qutidan 1 million 200 ming kelib chiqqanda, to'rtta qutingizdan o'rta hisobda 5 million bo'lib turibdi-da, deyarli. Endi 5 million cho'p turar ekan. Endi bo'yiga yetganda Nazarbek tomoniga boradigan bo'lsa, bizdan tomon. 2 marta. Ha. 2 marta bo'ladi. Undan tashqari u yoqda yanto ko'p, naryoq Qozog'iston chegaralariga ham borib keladi. Yanto, bilasiz, joni qattim o'simlik, ildizi uzun, quruq qurg'oqchiligiga chidaydigan narsa. Qanaqadir savolingiz bo'lsa, menga aloqaga chiqasizlar. Masalan, har bir kun vaqtlarini topib, har bir kun ulab berishga harakat qilaman. De, har bir kun men yo'q deyolmayman. Ha, sizga endi yo'qdim. Ana yemishdingiz. Bo'ldi, rahmat, xayrli kun kattakon. Qiziq suhbat bo'ldi. O'ylaymanki, bugungi suhbatimizdan keyin ancha-muncha odamlar asalar boqishni boshlaydi. Keyin shunda qo'shib yuboring dedim, unaqa qilmadim. Setkaga solib, arlarni qo'shib yubordim. Mana bu yomdonni yaxshilab tushun. Shu bilan qani, hadi barib urushibdi aytganimdek, ko'rdingmi? To'kilyapti. Urushdimi? Arli endi urushadi-da bir. Asalar ham urushadi, nima urushadi? Ha, bruniki, bruniki kiryapti boshqa odam. Hammasini hidi har xil. Asalarni ham hidi bormi? Ha. Hammasini hidi har xil, bilasizmi? Nechta yoshi qator qo'yib qo'yilgan bo'lsa, biriga biri kirmaydi. Hammasini turiga qarab, o'ziga qarab hidi bo'ladi. O'sha kildi bo'yicha 40 kelar. Ibodlarga chaqibman, unaqa urushdimi? Yashab ketdimi ona arig'i? Ona arig'ini qabul qilibdi-da, bir-bir bilan urushibdi hozir. Mana ko'ryapman, qani yuvilgan bo'lsa kechasi yomg'ir ham yog'gan, ko'rdingizmi? To'kilyapti. Mana ko'rsangiz bo'ladi. Ko'rsating. Ibodlarga, bizani ham rassachi o'sha qishdan chiqqandachi, tegimiz rassa o'lgan arli bo'lib ketish qutilantigi. Kasal edi, nimadir bo'ldi-da. Mana chaqib tashagan-da. Qani bir-bir o'lganman. Mana qo'yib keramiz. Yo, dorilangan. Ichiga anaqaligacha qildim. Piyozlarni to'g'ri, hamma narsa qilinganda, bir-birimdan o'chdi, lekin ona arini qabul qildi. Ibodlik, mundaroq tura qoling, hammasi hujum qilyapti. Yo, yo, ishtama. Yo, yo, ishtama, u anaqa qilmaydi, tegmaydi. Tegmaydimi? Yo, o'zi bilan o'zi olib yuradi. Ibodlik, qanaqa daromad oladi, misol uchun, o'rta hisobda, deylik, 10 ta quti qilib qo'ygan odam. Mana o'zingiz ham ko'rgansiz, asalarchan, to'g'rimi? 10 ta quti qilib qo'ydi. Lekin, yo. Betta emas, o'sha joyiga qo'yib olib borib qo'ysa, normal ikkitasidan bir filey oladi-da, kuzgacha. Kuzgacha. 50 kilo. Ha, 50 kilo. 50 kilo. 50 kilo. 50 kilo. Xo'p, 5 ta filey olar ekan 10 tasidan. 5 ta filey necha pul bo'ladi? Filagi necha kilo? 50 kilo. 50 kilo, ha. 10 ta 5 ta filagi 50 kilodan 250 kilo bor. 2,5 milliondan bo'lganda, ha? Har bittasi 2,5 million. 2,5 ming 3 ming dollar. Xuddi aytganlarida shu. Yaxshi, 2-3 ming dollar zo'r. 2-3 ming dollar. Misol uchun qayerda? Qo'shimcha daromad. Ibodlarga qo'shimcha daromad yaxshi ekan. Misol uchun davlat ishda ishlab. Endi bu 10 taridan deyapmiz. Bilmayman. A u oldingi yili o'rgangan bolalar 70 ta 80 ta qo'yib qo'yishdi. Yo'q. Ha? O'sha bo'ldi, tushunib qoldim endi. Ular yosh u hali. Ular ham qancha bo'lsa kam. Qo'rqmasdan qo'yib tashlashdi. Ha, qo'yib tashladi. Bitta ikkitasini aytaman, hozir o'zimizda bo'lgan. Bilaman, osonmasligini. Bilaman, o'rganib. Yoshi bo'lganligi uchun deyapman. Yosh bo'lganligi uchun. Siz deganlar qaramaydi. Ya, birpas egilib qarasa bel og'rib qoladi-yu. Bitta qarashda emas-yu. Bitta qarashda emas. Buning uchun har xil omillar bo'lishi kerak, sharoitlar bo'lishi kerak. Qiladi shu sharoit deb o'tdi. Urush ketsa deb hozir. Voy, ota bola. Turas olishib ketib qoldi deydi. Sog'lig'i ham yaxshi bo'lishi kerak. Masalan,
Bildim, bildim. Qani, ibodlik, xo'p, to'xtay. Xayrlik, sizning gapingiz bilan pul chiqmadi. Endi ibodlikka men pul chiqadi, bilmay yapacağım. Ibodlik. Xo'p, men 3-5 ming dollar atrofida dedingiz. Xo'p, 4 ming dollar deylik, to'g'rimi? 4 ming dollar desam 40 million yo'q degani pul bo'lib turibdi, to'g'rimi? Misol uchun deylik, joyiga qo'ysa. Ha, xo'p, joyiga qo'yadi deganda, anu davlat ishida 3-4 million olayotgan odamga 40 millionni bo'lib yuboring. To'g'rimi? Hech bo'lmaganda 4 milliondan 3 million qo'shimcha daromad. Daromad deb odamlarga ham sog'liq. Bari misol uchun erkaklar nima qiladi? Bilasizmi, ishdan kelib oladi, yo choyxonasiga chiqib ketadi. Nega? To'g'rimi? Undan ko'ra o'sha shish qilsa o'ziga ham foyda, asalari ham. Toza asal bergandan keyin asal o'zi ham yeydi. To'g'ri. To'g'rimi odamlarga? Men jim bo'lib qolsam, xayrli kimdan qo'rqasiz? Yo'q. Odamlarga. Mana hozir sizda nechta mana qiziqib raqamlar qilib qo'yibsiz arlaringizga. Ya, biroz betta chiroyli turishdi. 10 ta turdi. 10 ta? Betta endi shaharda bo'ladi deb aytdi 10 ta. Yetadimi hammaga oynaga? Asal mı? Hmm. Asal ortib qoladi. Bu yerdagi yeb ulgurolmaysiz. Shahar ichidagi holat. Ha? Qanchis? O'zi bitta kichkina qoshiq desangiz bir kunda 2 marta yesangiz qichamoq boradi. Qarindoshlar so'rab kelsa kerak? Bormi? So'ramasdan berib oladi. Mana adamni ta'minlab turadi. Ayoqdi arlardan, daladidan. Hamma o'zlar berib turadi. Ha. Mana hozir mana qachondan boshlab tomoshabinlarimiz harakatni boshlasa bo'ladi. Bo'lib boshda yurish kerak bugundan. Bugun nima? O'tiradim cho'zib, to'g'rimi? Mana masalan kecha kechqurun borib, o'zim bitta o'sha ona har yetmadi, kelib borib olib keldim kech payt. Bu yomg'ir yog'ayotganda ochdim. Yomg'ir yog'ayotgan paytlarda hovlida chaqtashdi masalan. Lekin ishqovchilikka qo'rqib ochib to'g'rilab yordim-da. Aytmoqchiman, kechiktirmasa bo'ladi. Men quti sotib olishni desa kerak, asboblar sotib olishni desa kerak, to'g'rimi? Targarchi qilib qo'yaman, tanaqa tayyor qiladi. Lekin qish oylarida arzon bo'ladi. Gapingizmi? Ha, hozir hech kim kerak bo'lmaydi u paytda-da. Qish oylarda bemalol do'konlarda o'tirgan ha, olsa bo'ladi. Bahorlarda yana ko'tarilib ketadi. Ibodlikka, mana hozir men xayrlikka gaplashdim-da. Xayrlikka, mabodo tushunmaydiganlar yozga kelib qolsa yordam bera olasizmi dedim. De xayrlikka, vaqtimiz to'g'ri kelsa dedilar. De, siz yordam bera olasizmi? Shu yerda siz. Bo'ldi, 3-4 ta chaqtirib olamiz, o'shandan bilamiz. Qani qochadimi yo'q? Qiladim. Tomoshabinlarga yordam berib boramiz. Nega? Qanaqadir savol bo'lsa, mana ibodlikka ham borlar, xayrlikka ham borlar, bemalol topib ularga murojaat qilish. Buni hozir etmagan paytingizdan keladiganlar kelaveradimiz. O'rganib yotishibdi. Ha, o'rganadiganlar o'rganaveradi. Eng qizig'i xayrlikdagi ishlar darvozalar hamisha ochiq. Ochiq. Men shunga hayron qoldim. Hech qachon yopmaydi. Ochiq. Shahar sharoiti bulaga shakarpakar berasmi yoki bo'lmasa o'zi amallab gullaringizni? Yo, yo, beriladi. Mana hozir ishlamay qolmagan paytda beriladi. A shuning uchun gullar turibdi-ku. Yo, u gul bo'lgan bilan kun qizigandan keyin nektar ajraydi. Bu gul bo'lgan bilan bundan chiqmaydi, bir xillardan chiqmaydi umuman nektar. Bir xil narsalardan umuman chiqmaydi. Chiroyli bo'lgan. Bir xil narsalar bor. Kichkina, kichkina chitti gulli shu yantoq g'urlatib ajratadi. Shu oqib ham tushadi. Ibodlarga pastda suv arlar uchunmi? Yo'q, yo'q, bu kaptalar. Kaptalar uchun. O'zi bizga arlarga ham bir xil suv qilib qo'yardik-ku. Ha, yo'q, bizda yetti hovuz bor-ku. O'sha lotsdan bayda o'tirib ichib, tozagina suv o'sha yerda ichaveradi. Iliq suv bo'lib turadi. Bunaqa sharoitda ekan. Lotsdan bayga o'tirib, toza suv ich. Ko'ring, mazza qilib. Sizlar ham kurort teshigini yashirgan, yasinlaringiz. Shunaqa. Aniki asllaringizgacha mana bu dalaga sepgan dorilar ham ba'zi bilan ta'sir qilib qoladi. O'shaning uchun fermerlarni ogohlantiradi ular. Olib ketinglar deyishadi, biz ertaga sepishni boshlaymiz deydi. Yo'q. Agar etmay qo'yib sepib qo'ysa, to'kilib tushadi u. Agar hasharotga sepsa farqi yo'q. Chigirtka nima yo bu nima? Masalan, to'kilib tushadi. Ibodlarga, men toqqa pichib qo'yimiz kerak deb zang bir xillar arlarimizdan-da. Endi kim qaydi o'tib ketdingiz-da? Qarash kerakmi-ki, yo'q. Yo'q, qarash kerak. Yo'q, yo'q, qarash kerak-da. Kuchayib ketib qolsa ham o'z vaqtida qaramasanglar, anaqasini asallarini olibmi, o'z vaqtida joylarini bo'shatib, tuxumlarga joy bo'shatib, u ham ko'payib chiqib ketib qoladi, uchib ketadi. Nechu, tepasi pol yashash kerakmi? Yo'q. Yo'q, yo'q. Ha, bir haftada bitta. Bo'ladi? Bo'ladi, 10 kunda bitta boriladi, ko'rib kelinadi, qarab. Ha, demak, misol uchun tanishlarimiz bor, Xumsoni o'sha qo'yib kelsak bo'ladi. Agar har yili yangi onari bo'ladigan bo'lsa, unaqa ko'payib ketmaydi. Unaqa anu, uchib ketmaydi. Faqat shu o'zini oilasiga qarab, mana eski bo'lsa, shu harakat qiladi, bular shuni almashtirishga. O'sha paytda ko'p tuxum qo'yib yuboradi anu. Onarini ko'payib ketadi. Bo'linishga harakat qilishadi. Demak, ko'p qavatli uyda yashovchi ba'zi tomoshabinlarimiz siqilishmasa bo'ladi. Mani qo'lim yo'q-ku, ibodlikka o'xshatdi. Demak, qanaqadir yaxshi gapirib, uka tutinib, singil tutinib, tog'dan bitta xonadonni gaplashib, o'sha qo'yib qo'ysa bo'ladi. Balkonga qo'yib qo'ygan edim, bitta dona. Bir dona, bundoq qaratib. Qaysi? U dumda turganimda. Yo'q. Ha, nima qildi? Dumda ham parvarish qilganmiz. Ha. Gul bo'yatardi, o'sha bitta dona turardi, oynasini ochib, o'sha qaratib qo'yib qo'ygan edi. Balkonni ham o'sha yerdan olarmidi? Ha, bo'ldi, nima farqi bor, qaytinga. Baravar pastlikka tezroq uchib tushadi.
کردیلم شکلی که چی میزنی بولیسه شم چی بگیر دیمی آدم خخ نسی یولن تا بله بله ایباد لکی خخ نسی یولن تا پایل آنو تیم مکلی یال مگه چیز اصلا چه لیاش وقت میچیده آه باریت تو لجور چیزی عاشق بگم من دی این چیزیم شی چیزی عاشق بگم من دی میگی آپلیپ کتی باد لکی آتش یو آنو پیاش اول پیش میاسن دیو آپویل آدی آن کاریم با میچیدی باد لکی حاضر بودن من حاضر اینی که تیوامس حاضر چکانده بله سرست خم من کیل چکانده بله از حاضر کردیلم تا ماشی بله خخ نسیری یولن کپسی قزقار لی بولش چندی حاضر انت بیتاسن آچام بله ینگی انت گیدم آچام کوی مدن هوا بولد هوا بولد پایت اصل ده قطن آچی بو میده لکی ای باد لکی قزو بولش چندی حاضر شو قطن آچی مخشی لش بای آچه خسی بیتی کته چه خدین نمقلت مامتی آچام سخاس قن اسکی راه دیکتی راه کردم سخن آتش کلیل انتی که کپی دم انت اصلی کتیش دست دست قبول دیگه بار انت تو تو هر حال دارن قبول داد جیم بول داد وزمون اوزا وار بول داد خاله ویم یوم وات داد تو دن نیه اصلی هر بیت دست چه بلکی تام چه دان آزی گالب چه چه کتیه حرکت کرد زم قوایل مثلی ها کیت لان من وزمون کیم بلدم دی ها ویم یوم وات داد تو دن یه بارو چون واسه اصلا لال کی چیکه حرکت کرده که من اینترنت لیکر سیز سیکی اورگان سیز هم از آن قسم دام دی یه قار جدیم قابل لیگه جهل چقدر دی من ولاد دیم آغرو لیکن آن قلی من بیت لاد دیم هاشل من بلا رسال دی منه گوز بولار معمولا رو تخم دارم بولار. تیپ تیپ تا مانگی اصل قوی دی من. قیش ات کراس من عرله من. ماست اصل من. من. گردن اصل من. این واقع لمس. معمولا تخم لی تیپ است دیم باره گن. اون عرس کردن کام است میگم باس. تان تو پیچ کام است. سیم زولان دی. یا از چاقش باش لسه کریم. Korkutam, kaçım ben gidim hele, iş arttırıyor muyum? Kurdun mu? Neyse, ona abi, bir grup çıkardım. Hemen sen olsun, hemen sen olsun. Ben ha? Ha? Uyduyum şuna kayıp. Uyduyum şuna kayıp. Şimdi daha uğrağım seni. Ne olursa böyle. Kurdun mu ama asar? Var mı kayıp? Var. Sizin gel asar. İki de bitti. Arasını küçük kaldı. Yarın mesela fazla başka asal yapacak bize fazla yani. Yo ben bollaki kız bu. Bollaki kız bu. Yo yo bu başka asal. Bu iyi kız o yayın ne demek değil mi? Bolla hazır iş kız buluştu değil bolla hem yiyip kuruş dedi. Zor eken tamam. Ben sen zorun yiyip kuruş ama dedim. Demek ki her yıl uzun asal araçım ha. Lekin her yıl şu psikomdan uzun. Tanışlarımız var ya da, Ali ne diyeyim, asal erçelerimiz var. O için şuradan her yeri yavaya erin asalını olamaz. Yavaya, bana başı, yok, yavaya kanaka yavaya. Bitti, hanıdanda bakıl vatken er kaç bitirdi, bari şu taşların arası gibi joylaş oladı, ana o şiddi asal erini oluşadı, her yeri şöyledi. Şu unge münge, şimdi eğer tanış tavsiyeli asıyla buladı. Küçüleyim mi bu cüde? Yüneyim küçüleyim abi. Çok da ibadet ki bana rengi çok hazır. Çok bıktım. Yok rengi de farkı yok. Güzel üydeyim ki rengi de farkı yok. Eğer maşını, eğer maşını çıtırsam, maşını çıtırsam, hani bir yarım metre değil mi uzunluğum? Umma uzunluğum yani. Haz bol gibi bir koşu yiyken sen koç bitat. Yiyip olsa, farkını görer. Uzun arası az git, saldız bu lanı. Tamam, bol kaması bu lanı. Yok yok, işte demek miydi, işte demek miydi. En zor asal şu. Çünkü uzun yiyip yürüme. Kopun için şundan yiyip yürüme. Hiç kim yiyemeydi? Yok ya. Cüdeyim, şırın mı da bilmiyim. Koçadı, hamas. Koçadı. Kızdıradı mı siz? Haa. Bak bak, de cüdeyim. Siz ki kızdıradı siz. Vahşi kızdırardı yani, değil mi? Zoru maş. Faizli uyuya gelere. Yana qanday lavhalar sizni qiziqtiradi? Nimalar sizga muhim? Albatta yozing. Fikringizni inobatga olamiz. Omon bo'ling.